Assalamu alaikum dostlar. Qandaq ahvalinglar yaxshimi? Mening ismim Sohila. Men bugun sizlarga Fatimaning tushi degan tekstni o'qib beraman. Fatimaning tushi. Fatima uyining oldidagi bog'chada xil hasharot va rangli qushlarni qo'g'lab tutib o'ynashni to'liq yaxshi ko'rdi ekan. U yana bog'chada qog'oz qayiq yasab, suvda itirib o'ynaydi ekan. Qog'ozdan aeroplan yasab, u uchirib o'ynaydi ekan va qumdan qal'alarni yasaydi ekan. U uyga qaytganda onasi uningga yuz-qo'llarini so'pinlab yuvishga buyurdi ekan. Ammo u onasining so'zini rad qilib, "Men so'pinga bek yuz-qo'llarimni yuvgim yo'q", deb unamay turaverdi ekan. Bir kechasi Fatima bir tush ko'ribdi. Tushida mikroblar Fatimaning qal'asini qo'rqivib, ularga hujum qilibdi. Fatima ulardan qochib rosa yugurayotganda mikroblar uni qo'g'lab uningga yetishyapti. U qattiq qo'rqib ketib, "Qutqizinglar!" deb baqiribdi. Tuyuqsiz bir so'pin po'chilarining podshohi paydo bo'lib, "Fatima, hargiz qo'rqmang, biz sizga yordam qilamiz", debdi va askarlarga "Hammanglar mikroblarga tezdan hujum qilinglar", deb buyruq qilibdi. Ko'pik askarlar mikroblarga qattiq hujum qilib, oxiri ular qal'adan qag'lab chiqibdi. Fatima shu tushni ko'rgan kundan boshlab so'pinni yaxshi ko'rib qopti. Yuz-qo'llarini pat-pat so'pinlab yuvib turadigan, atigan va kech tishini cho'tqilaydigan go'zal odamlardan yetirilibdi. Xo'sh,